Odamlarga zulm zo'ravonlik qilib, haqlarni yegan amaldorlar va podshohlar qayoqqa ketdi? Kimgadir yaxshi ko'rinaman deb, yaqinlarini sotib, xiyonatkorlik qilganlar qayerga ketdi? Islomni afyun deb, islomni zahar deb, islomga qarshi kurashgan tuzum qayoqqa ketdi? Bitta insonning umri yetmadi, 70 yil yo'q bo'lib ketdi. Haqni insonlarga yetkazish yo'lida jonini fido qilganlar qayoqqa ketdi? Bizni va ota-bobolarimiz, ota-onalarimizni tarbiya qilgan bobolarimiz qayerga ketdi? Mulohaza qilaylik. O'lim nariga xonaga chiqadigan eshik. Ya'ni shunday xonaki, bu kichkina xona edi. Bu vaqtinchalik xona edi. 100 yildan keyin mana shu yerda o'tirganlardan nechtamiz tirik qolishimiz mumkin? Shoir aytgandek, bu bog'ning ichida gullab yashnaganinglar bilan g'ururlanmanglar, ey gullar. Zero o'tgan yilgi chiqqan gullarda birortasi tirik emas hozir deydi. Biz hozir gullab yashnab turganligimiz bizni g'ururlantirib qo'ymasin. Aqulu qawli hada va astagfirulloha li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.